Birinchi savolni yechimini quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Biz avval 11 ni 22 ga ko'paytira olamiz. 11 ni 22 ga ko'paytirsak, natija bizda 242 chiqadi. Endi chiqqan natijaga 3442 sonni qo'shishimiz kerak. Demak, 242 ga 3442 sonni qo'shadigan bo'lsak, bizda natija 3684 chiqadi. Demak, B javob to'g'ri bo'ladi. İkinci savolning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda. Bizda manzilgacha masofa 150 km va taksi bunda 70 km taqsim soat tezligi bilan 2 soat yurdi. Demak, mana shu masofani topib olamiz. Ya'ni 70 tezlik bilan 2 soat yurgan bo'lsa, masofani topish uchun tezlikni vaqtga ko'paytiramiz. Demak, 70ni 2 ga ko'paytiradigan bo'lsak, 140 km chiqadi. Ya'ni u 140 km ni bosib o'tdi. Endi manzilgacha qancha qolganligini topish uchun jami 150 km masofadan 140 km masofani ayiramiz. Demak, manzilgacha 10 km qolgan bo'ladi. C javob to'g'ri. Uchinchi savolning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Bizda bir taym 45 daqiqa edi va har bir taymga 4 daqiqadan qo'shilyapti. Demak, bitta taym 45 daqiqa va yana 4 daqiqa jami bo'lib 49 daqiqa davom etadi. Va shu 49 daqiqalik taymdan 2 ta bor. Demak, 2 ni 49 ga ko'paytiramiz. Shunda jami o'yinni vaqti kelib chiqadi. Demak, jami o'yin 98 daqiqa davom etadi. Demak, C javob to'g'ri javob bo'ladi. 4-chi savolning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Abdulaziz nonushta uchun 15 daqiqa vaqt ajratadigan bo'lsa, u darsga 6 minut ertaroq boradi. Xo'p, nonushta uchun qancha vaqt ajratsa, u darsga vaqtida borishini topib olamiz. Buning uchun 15 ga 6 ni qo'shamiz, 21 minut chiqadi. Ya'ni u nonushta uchun 21 minut ajratadigan bo'lsa, darsga o'z vaqtida boradi. Lekin bizda u nonushta uchun 25 minut ajratyapti. Ya'ni ajratish kerak bo'lgan vaqtdan 4 minut ko'proq ajratyapti. Demak, 25 dan 21 nayerdek 4 daqiqa chiqdi. Ya'ni u 4 daqiqa ko'proq ajratganligi uchun darsga 4 minut kech qoladi. Demak, A javob to'g'ri javob bo'ladi. 5-chi savolning yechimi quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Demak, 18 plus 3a sonimiz 9 ga bo'linishi kerak. Xo'p, bizda 18, ya'ni qo'shiluvchilardan birinchisi 9 ga qoldiqsiz bo'linganligi uchun ikkinchisi ham 9 ga qoldiqsiz bo'linsagina yig'indimiz 9 ga qoldiqsiz bo'linadi. Demak, 3a sonimiz bu ikki xonali son 9 ga qoldiqsiz bo'linishi kerak. Va 30 nechidir sonimiz 9 ga bo'linishi uchun esa a teng 6 bo'lishi kerak. A raqamimiz demak 36 son 9 ga qoldiqsiz bo'linadi. Demak, a teng 6, a javob to'g'ri javob bo'ladi. 6-chi savolning yechimi quyidagicha ko'rinishda. Demak, 7 desimetr 3 santimetrni santimetrga o'tkazishimiz kerak. Bizda 1 desimetr 10 santimetrga tengligi uchun 7 desimetrimiz 70 santimetrga teng bo'ladi. Demak, jami bo'lib bizda 70 santimetr va yana 3 santimetr. 73 santimetr bo'ladi. Demak, to'g'ri javob B javob bo'ladi. 7-chi savolning yechimi quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Demak, ko'pning avval o'lchamini topib olamiz, ya'ni tomonlari uzunliklari. Ko'pda hamma tomon uzunligi bir xil bo'lib, koordinata boshidan 4 birlik uzoqlikda yotibdi. Demak, ko'pning tomoni 4 ga teng. Endi uning hajmini topmoqchi bo'lsak, barcha tomonlarni ko'paytiramiz. Ya'ni 4 ko'paygan 4 ko'paygan 4. Natijamiz 64 ga teng chiqadi. Demak, D javob to'g'ri javob bo'ladi. 8-chi savolning yechimi quyidagicha ko'rinishda. Demak, to'rt burchakning o'lchamlari berilgan 5 desimetr va 20 santimetr. Uning yuzasini topishimiz kerak. Demak, biz avval uning o'lchamlarini bir xil qilib olamiz. Ya'ni 20 santimetrni ham desimetrga o'tib olamiz. Bizda 10 santimetr 1 desimetrga tengligi uchun 20 santimetr 2 desimetrga teng bo'ladi. Endi yuzasini topish uchun eni va bo'yini ko'paytiramiz. Ya'ni 5 desimetr va 2 santimetr 2 desimetrni ko'paytiramiz. 5 desimetr va 2 desimetrni ko'paytiradigan bo'lsak 10 kvadrat desimetr chiqadi. Demak, to'rt burchakning yuzasi 10 kvadrat desimetrga teng. D javob to'g'ri javob bo'ladi. 9-chi savolning yechimi quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Demak, disk 3 minutda 45 marta aylanyapti. Biz 60 marta aylanishi uchun necha daqiqa vaqt ketishini topishimiz kerak. Demak, bizda vaqt ortgani sari aylanishlar soni ortganligi uchun to'g'ri proporsiya tuzib olamiz. Demak, 45 ta aylanish uchun 3 minut vaqt ketadigan bo'lsa, 60 ta aylanish uchun qancha vaqt ketishini topishimiz kerak. Demak, buni x deb belgilay olamiz va proporsiyaning noma'lum hadini topamiz. Demak, 45 ni x ga ko'paytiramiz, 3 ni 60 ga ko'paytiramiz va tenglaymiz. 3 ni 60 ga ko'paytirsak 180 ga teng, x topish uchun 180 45 ga bo'ladigan bo'lsak 4 daqiqa chiqadi. Demak, A javob to'g'ri javob bo'ladi. 10-chi savolning yechimi quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Demak, biz avval pi sonini topib olamiz. Demak, 5 ni o'ng tarafga o'tkazadigan bo'lsa 29 dan 5 ni esa 24 bo'ladi. Demak, 3p teng 24 ga p ni topsak 8 chiqadi. Endi bizlardan pi plus 3 soni so'ralgan. Demak, pi 8 ga teng bo'ladigan bo'lsa 8 plus 3 11 chiqadi. B javob to'g'ri javob bo'ladi. 11-chi savolning yechimi quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Demak, 30 minutda 40 km masofa bosib o'tilyapti. Ya'ni yarim soatda 40 km masofa bosib o'tilsa, 1 soatda o'shandan 2 marta ko'p masofa bosib o'tiladi, chunki 1 soat 30 minutdan ikkitasiga teng. Demak, 1 soatda 2 ta 40, ya'ni 80 km masofa bosib o'tiladi. Bizdan 2 soatda qancha masofa bosib o'tilishi so'ralgan.
2 saat topuş için demek 1 saatteki mesafeyi 2'ye kupetip koyalım. Demek 2'de 80, 160 km yeteyim. Ve biz de buna cevap yokluğu için metre götü olalımız. 160 metre götü adı 160 bin metre çıkardı. Demek de cevap doğru cevap olalım. 12. sorunun geçimi quyidagicha geçe ko'rinishda. Demek A uchburchak B amalimiz A'dan B'ni ayıradı. Yani çap tomondagi sondan o'ng tomondagi sonni ayıradı. Ve biz mana bu ifodadan sodalashtirishimiz kerak ekan. Demek 15 uchburchak 3 berilgan. Demek mana bu uchburchak amalimiz çap tomondagi sondan o'ng tomondagi sonni ayıradı. Demek 15 minus 3 qo'shilgan va 7 uchburchak 2 sonimiz esa quyidagicha hisoblanadi. 7 minus 2. Demek 15'ten 3'ni ayıradigan bo'lsak 12, 7'den 2'ni ayıradigan bo'lsak 5 va 12'ye 5 17 chiqadi. Demek B javob doğru cevap bo'ladi. 13. sorunun geçimi quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Demek biz avval ayriluvchini topib olamiz. Ayriluvchini topish uchun kamayuvchidan ayirmani ayiramiz. Demek 120 dan 45 ni ayiradigan bo'lsak 75 chiqadi. Endi bizlardan savolda ayriluvchi ayirmadan qanchaga ko'p deb so'ralgan. Qanchaga ko'pligini topish uchun demak ayriluvchimiz 75 ga teng, ayirmamiz esa 45 ga teng. Demak qanchaga ko'pligini topish uchun ayiramiz. Demak 75 dan 45 ni ayiradigan bo'lsak natija bizda 37 chiqadi. Ya'ni ayriluvchi ayirmadan 30 ga ko'proq ekan, demak A javob to'g'ri javob bo'ladi. 14-chi savolning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Bizda A, O, D to'g'ri burchak teng 3 ta burchakka bo'lingan. Demak biz teng 3 ta burchakning har birini qanchadanligini topib olamiz. Buning uchun 90 3 ga bo'ladigan bo'lsak 30 gradus chiqadi. Ya'ni har bitta burchagimiz 30 gradus. Endi bizdan so'ralganki A, O, S burchak kattaligi qanchaga teng? Demak A, O, S burchakka qaraydigan bo'lsak 30 gradusdan 2 ta. Demak 30 gradusdan 2 ta bo'ladigan bo'lsa uning kattaligi 60 gradusga teng bo'ladi. C javob to'g'ri javob bo'ladi. 15-chi sonning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. 3 xonali sonni yozish uchun bizda 3 ta raqam ishlatiladi. Demak 3 xonali sondan 15 tasini yozish uchun har birida 3 ta raqam, demak 15 ta son uchun 3 tadan bo'ladigan bo'lsa jami bo'lib 45 ta, ya'ni 15 ga 3 45 ta raqam ishlatiladi. Demak B javob to'g'ri javob bo'ladi. 16-chi sonning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. AC kesmaning o'rtasidan B nuqta olingan. BC kesmaning uzunligi 14 cm teng bo'ladigan bo'lsa, AC kesmaning uzunligini topishimiz kerak. O'rtasidan olinganligi uchun BC kesma 14 bo'ladigan bo'lsa, AB kesmaning uzunligi ham 14 cm bo'ladi. Shunda bizda jami bo'lib AC kesmaning uzunligi 14 cm va 14 cm, jami 28 cm bo'ladi. Demak, D javob to'g'ri javob bo'ladi. 17-chi savolning yechimi quyidagicha ko'rinishda. Bizda to'g'ri chiziqda 2 ta nuqta olindi. Shunda jami nechta nur hosil bo'lishini topib olishimiz kerak bo'ladi. Demak, A va B nuqtalar olingan bo'lsin. Bizda bu yerda A C nur, A D nur, B C nur va B D nurlar hosil bo'ladi. Demak, jami bo'lib bizda 4 ta nur hosil bo'ladi. B javob to'g'ri javob bo'ladi. 18-chi savolning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. 4 ta bir xil qalinlikdagi kitobning jami qalinligi 80 mm ga teng. Unda bittasinikini topib oladigan bo'lsak 84 ga bo'lamiz, 20 mm ga teng bo'ladi. Shunaqa kitoblardan 10 tasining jami qalinligini topishimiz kerak. Demak, bittasining qalinligi 20 mm bo'ladigan bo'lsa, 10 tasini topish uchun 10 ni 20 ga ko'paytiramiz. Jami bo'lib bizda 200 mm chiqadi va buni desimetrga o'tadigan bo'lsak, 2 desimetr chiqadi. Demak, A javob to'g'ri javob bo'ladi. 19-chi sonning yechimi quyidagicha ko'rinishda. Demak, 15 minus A soni va 22 minus B sonlari o'zaro teng. Xo'p, demak 15 va 22 ni taqqoslaydigan bo'lsak 22 15 sonidan 7 taga ko'p. Demak 22 dan ayrilayotgan son ham, ya'ni B sonimiz A dan 7 taga ko'p bo'lishi kerak. Demak B soni A dan 7 taga ko'p. Javoblarga qaraydigan bo'lsak, faqat D javobda keltirilgan, demak A 1 bo'lsa, B 8 ga teng, ya'ni orasidagi farq 7 ga teng. Demak to'g'ri javob D javob bo'ladi. 20-chi sonning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda. Bizda n faktorial 1 dan n gacha bo'lgan natural sonlarning ko'paytmasi bo'ladigan bo'lsa 4 faktorialni hisoblashimiz kerak. Demak 4 faktorial 1 ko'paygan 2 ko'paygan 3 ko'paygan 4. Ko'paytiradigan bo'lsak 1 kere 2 2, 3 ga ko'paytirsak 6, 4 ga ko'paytirsak 24. Demak natija 24 ga teng chiqadi. C javob to'g'ri javob bo'ladi. 21-chi sonning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Teng tomonli uchburchakning perimetri berilgan 24 cm. Bizdan tomon uzunligi so'ralgan. Demak hamma tomon teng bo'lganligi uchun 24 ni 3 ga bo'lamiz. Ya'ni barcha tomonlarni qo'shganimizda, 3 ta tomonni qo'shganimizda 24 ga teng bo'lgan. Bitta tomon topish uchun demak 24 ni 3 ga bo'ladigan bo'lsak 8 cm chiqadi. B javob to'g'ri javob bo'ladi. 22-chi savolning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. 15 va 3 ning ko'paytmasini topib olamiz avval. 15 ni 3 ga ko'paytiradigan bo'lsak natija 45 ga teng. Shu son 5 dan necha marta katta deyilgan. Demak, 45 5 dan necha marta kattaligini topish uchun 45 ni 5 ga bo'lamiz. Natija bizda 9 ga teng chiqadi. Demak, 15 bilan 3 ning ko'paytmasi 5 dan 9 marta katta ekan. A javob to'g'ri javob bo'ladi. 23-chi sonning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Biz berilgan shakldagi kvadratlar sonini sanashimiz kerak. Demak, avval katta kvadratlar sanab olamiz. Bitta, ikkita,
3'te. Ve küçük kvadratlar, yani 2 tane katta kvadratın kesişinden hasıl bo'lgan küçük kvadratlar sanıyoruz. 3'te, mana bu 4'te ve bu bilan 5'te. Demek bizde cevap bo'lib 5'te kvadrat bor ekan, de cevap doğru cevap bo'ladi. 24. savolning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Quvur bo'sh hovuzni 4 soatda to'ldiradigan bo'lsa, yarmi to'latilgan hovuzni qancha vaqtda to'ldiradi degan. Demak, jami 4 soatda to'ldirsa, yarmi to'ldirilgan bo'lsa, qolgan yarmi uchun u 2 soat vaqt sarflaydi. Demak, to'g'ri javob C javob bo'ladi. 25. savolning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda, teng nima ishlashimiz kerak ekan? 3x minus 6 teng x ga. X'ni chap tarafga olib o'tadigan va 6 ni o'ng tarafga olib o'tadigan bo'lsak, x bu yoqqa minus bo'lib keladi va 6 o'ng tarafga, 6 plus holda o'tadi. Demak, 3x minus x teng 6 ga. 3x dan x ni ayiradigan bo'lsak, 2 ta x qoladi, teng 6 ga. X topadigan bo'lsak, 2 ni bo'lish qilib o'tkazamiz. Demak, x teng 3 javob chiqadi. Demak, to'g'ri javob C javob bo'ladi. 26-chi savolning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Bizdagi mantiqiy qonuniyat quyidagicha. Demak, o'ng tomonda hosil bo'layotgan sonning birinchi raqami birinchi raqamimizdan bittaga ko'p, ikkinchi raqami ikkinchi raqamimizdan bittaga ko'p. Xuddi shu tartibda 3 2 dan bittaga ko'p, 8 7 dan bittaga ko'p. 5 4 dan bittaga ko'p va 4 3 dan bittaga ko'p. Demak, mana bu yoqdagi hosil bo'ladigan sonimiz birinchi raqam 7 dan bittaga ko'p. Demak, 8 va ikkinchi raqam 0 dan bittaga ko'p, 1. Demak, natija 81 chiqadi. A javob to'g'ri javob bo'ladi. 27-chi savolning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Biz barcha javoblarning nechta natural bo'luvchisi borligini topa olamiz. 18 ning natural bo'luvchilari 1, 2, 3, 6, 9 va 18, demak 6 ta. 21 ning natural bo'luvchilari 1, 1, 3, 7 va 21, 4 ta. 26 ning natural bo'luvchilari 1, 2, 13 va 26, 4 ta. 49 ning natural bo'luvchilari 1, 7 va 49, 3 ta. Demak, qaysi sonning 3 ta natural bo'luvchisi bor deb so'ralgan? Demak, D javobda keltirilgan 49 sonning natural bo'luvchilar soni 3 ta. 28-chi savolning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. 62512 sonini yozishda nechta turli raqam qatnashgan? Demak, sanaydigan bo'lsak, 6 raqami qatnashgan, 2 raqami qatnashgan, 5 raqami qatnashgan va 1 raqami qatnashgan va yana 2 raqami qatnashgan bizdan turli deyilganligi uchun 2 ni bir marta sanaymiz. Demak, jami bo'lib 4 ta turli raqamdan foydalangan holda mana shu son hosil qilingan. Demak, turli raqamlar soni 4 ta ekan, C javob to'g'ri javob bo'ladi. 29-chi savolning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. 2 ta 2 xonali sonlarning yig'indisi eng katta bo'lishi uchun qo'shiluvchilarimiz eng katta qilib tanlashimiz kerak. Demak, 2 xonali sonlarning ichida eng kattasi bu 99. Demak, 99 ni o'ziga o'zini qo'shadigan bo'lsak, natija bizda 198 chiqadi. Demak, D javob to'g'ri javob bo'ladi. 30-chi savolning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. 1 million va 20 ming deyilgan minglar sinfini to'ldirib olish uchun 20 ni oldiga 0 qo'yamiz. Demak, 20 ming va 3. Birlar sinfini to'ldirib olish uchun 3 ni oldiga 2 ta 0 qo'yamiz. Demak, mana shu holatda yoziladi. 1 million 20 ming 3. Demak, to'g'ri javob B javob bo'ladi.